vakil shoh butun umr davomida dehqonchilik bilan shug'ullangan. Bu uning yagona tirikchilik manbai. Ammo joriy yil u yerining katta qismini qizlar maktabi qurish uchun berdi. Bir necha oy ichida uning dalasida qizil g'ishli yangi bino qad ko'tardi. Men tahsil ko'rmaganman, ammo yerimni maktab uchun xayriya qilish orzum edi. Shuning uchun berdim. Mana bu qizaloqlar ham qurilish bitishini sabrsizlik bilan kutishmoqda. Bu ular uchun maktabga borish orzulari ro'yobga chiqishini anglatadi. Ayni mintaqadagi 1,5 ming qiz bolaga birgina kichik maktab bor. Eng yaqin maktabga borish uchun 1 soat yayov yurish kerak. Shuning uchun ham aksariyat qizlar maktabni tashlab ketishadi. Men qizlar ta'lim olishlarini, shifokor yo o'qituvchi bo'lishlarini, kelajakda boshqa qizlarni ham o'qitishlarini istayman. Yillarki urushlardan vayron bo'lgan mamlakat uchun ta'lim tizimini qayta tiklash asosiy masalalardan biri. Ammo muammolar faqat maktab qurish bilan bitmaydi. Mamlakatning ba'zi hududlarida, xuddi Jalolobodda bo'lgani kabi, isyonkorlar qizlar maktablariga qarshi amaliyotlar olib borishadi. Korrupsiya yana bir muammo. Maktablar qurilishi uchun deya beriladigan yordam pullari esa o'z joyiga yetib bormagan holatlar bor. Mening o'zim ta'lim sohasidagi mavjud raqamlarga ishonmayman. Bizda 18 mingdan ortiq maktab bor deyiladi. Ammo haqiqatan ham 18 mingmi? Undan ozmi yo ko'pmi? Yo 16000 yo ne bishtar aziz. Omma so'rovlariga ko'ra maktabga bormaydigan afg'on bolalarining 60% qizlardir. Ta'lim olmagan qizlar voyaga yetmay turib turmushga uzatilish xavfiga ham duch kelishadi. Shuning uchun ham hukumat ushbu maktab qurilishini qo'llab-quvvatlamoqda. Maktab kelasi yil ochilishiga umid bor.